Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Andijon viloyati boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida qo'l bola spirtli ichimliklar yasovchi qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor faoliyatiga chek qo'yildi. Ma'lum bo'lishicha, Andijon tumanida yashovchi fuqaro o'z xonadonida noqonuniy ravishda spirtni qayta ishlash sexi tashkil etib, iste'molga yaroqsiz bo'lgan ichimlik tayyorlash bilan shug'ullanib kelayotgani aniqlandi. Departamentning Andijon viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Andijon tumani Qoratut mahallasida yashovchi fuqaro yashash xonadonida yashirin ishlab chiqarish sexi tashkil etib, qo'l bola usulda vino mahsulotlari tayyorlash va muomalaga kiritish bilan shug'ullanib kelgan holda xaridorga 10 litr smorodina, 10 litr gilos va 5 litr malina nomli qo'l bola usulda tayyorlangan vino mahsulotlarini jami 2 million 120 ming so'mga sotgan vaqtida ushlangan. Dalili aşağı sıfatta alingan mahsulotda teknik hujjatlar yo'qligi ve ularning chiqargan yorliqlarida chiqargan sanasi, yaroqlik muddati, kim tomonidan tayyorlanganlik ma'lumotlarga ega emasligi uchun qo'l bola usulda tayyorlanganligi uchun mahsulotlar iste'mol uchun tavsiya etilmaydi. Sababi mahsulotlarda etil spirti mavjudligi sababli qizil o'ngach va oshqozonlarda yallig'lanish holatlari keltirib, keyinchalik yara hosil qilishi mumkin. Ushbu mahsulotlarni chiqargan sanasi va uni yaroqli muddatlari tayyorlashgan korxonasi yo'qligi uchun bu mahsulotlar laboratoriya tekshiriliga noloyiq hisoblanadi va aholiga iste'mol uchun tavsiya etilmaydi. İş bo'yicha tovarshunoslik ekspertizasining xulosasiga ko'ra, ashyoviy dalil sifatida olingan vino va spirt mahsulotlarining umumiy narxi 74 million 143 ming so'mni tashkil etgan. O'tkazilgan tadbir davomida fuqaroning xonadonidan qariyb 30 litrga yaqin tayyor vino mahsulotlari, 123 dona shishalarda tayyorlanayotgan 2300 litrga yaqin yarim tayyor vino mahsulotlari, shuningdek 30 litr spirt ushbu spirtlarni vino qilib tayyorlashda foydalanilgan turli ashyolar, 3000 ga yaqin qopqoq, yorliqlar ashyoviy dalil sifatida olib qolindi. Bundan tashqari fuqaro tomonidan ushbu vinolarni uyida qo'l bola usulida tayyorlashda foydalanilgan dastgoh va uning ashyolari ashyoviy dalil sifatida olib qo'yilib, vaqtinchalik departament ixtiyoriga olindi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Sardorbek Otajonov, Futkirbek Yozganov, Andijon yoshlar.